Assalomu alaykum, hurmatli подписчик lar. Ana, motorimizni olib kelib o'rnatib oldik. Xudo xohlasa, o'rnatyapti usta akamiz. Bu yerda yaxshi odamlar ham ko'p ekan. Mana kola, fanta, o'rik sharbat, gilos sharbat, chuqur qilib olib chiqishib mehmon qilishyapti. Qashqadaryo, Yakkabog' tumani, Uchtepa MFY. Podpiska bo'lmay kuzatib turganlar podpiska bo'lib qo'yinglar. Podpiska bo'lgan insonlarni Alloh hamisha qo'llasin. Doimo kuzatib turinglar, hali hammasi oldinda. Usta aka, siz ham bir narsa deng. Bundan qiziq videolar oldinda hali. Ikrom aka, o'zingiz ayting. Hammaga omad ishlariga. Hamisha qo'llab-quvvatlaymiz. Kasal bo'lmang. Har bittamiz 5 dan do'stlarga yuborib qo'yamiz.